Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Xo'p, bugun 15-iyun, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Arzon narxlardagi shortiklar yosh bolalarga nech puldan? 6000 so'mdan ekan mana. Bular пачка sotiladi. Ikkita размер. Nechi? 3 yoshdan 6 yoshgacha tushadida. 3 yoshdan 6 yoshgacha tushar ekan. Materiali nima? Lacoste, HB polyester. Lacoste ekan, HB polyester ekan. Ha, ikkita materialdan tashkil topgan, a bu? Xo'p, yaxshi. Telefon nomeringiz nechi? 95lik. Nomerlari 95lik 114 25 25 nechi? 78. 78 ekan. Shu nomerga kunduzi telefon qilaverasizlar, keyin biz aytib ketyapmiz-u bozorchilarning telefon nomerini. Kechasi telefon qilmanglar hech qaysisiga. Xo'p, bular faqat пачка sotiladi. Shundaymi? Пачка da nechtadan? To'rttada. Пачка da 4 tadan ekan. Blokda nechta? 20 ta. Blokida 20 ta, пачка da 4 tadan. Расцветка lari ko'p. Расцветка lari ko'p ekan. Sizlar o'zlaring ishlab chiqarasizlar, a? Yaxshi.